Угри dan qolgan chandiqlarni protsedurasini, ya'ni terini tiklash uchun protsedura boshlaymiz. Avvalo patsient kelganda biza yallig'lanish jarayonini to'xtatamiz, ya'ni угри larni davolaymiz. Undan so'ng biza har bitta muolajamiz etapma etap qilinadi. Yallig'lanish jarayoni to'xtatiladi, so'ng угри dan qolgan izlar bilan ishlaymiz. Угри dan qolgan chandiqlarni ko'pchilik o'ylaydi, piling qilsam, lazer qilsam, terim tekislanishib qoladi, ulardan xalos bo'laman deb o'ylashadi. Bu mutlaqo noto'g'ri. Bizga kelgan patsientlarni avvalo terini tiklash bilan, ya'ni именно terini tiklovchi preparatlar bilan ishlaymiz va terini tiklab beramiz. Piling va lazerlarni har doim ham hammaga tavsiya qilmaymiz. Yuz holatiga qarab albatta bu muolaja o'tkaziladi, lekin bilib bilmasdan har xil protseduralar qilmang. Agarda sizda ham shunaqa muammolar kuzatilayotgan bo'lsa, direktdan murojaat qiling.